Mayli dada, men ketdim ishga. Namuncha shoshding? Ke bolam, biz bilan ham bir o'tir. Bir dasturxonda o'tirmaganingga bir oydan ham oshibdi. Ke, bir suhbatlashib o'tir, bolam. Nima deganingiz bu, dada? Men ishlamasam kim ishlaydi? Kim boqadi bizni? Undan ko'ra maqsadga o'tmaysizmi, dada? Shuni so'ramoqchimidingiz mana? Men borganda ular kelmagan ekan. Ey do'stim, gapingni bo'ldim. Mana shu yerga to'xtagin, shu yerga to'xtagin. Nimaga to'xtadik? Tinchlikmi o'zi, do'stim? Dadam yaxshi ko'rgan mevalardan oluvdim. Shuni dadamga beraman, u chiqaman. Sen mashinada o'tirib turgin. Tushunmadim. Bu do'stimni dadasi o'tganiga ancha bo'lib ketdi-yu. Assalomu alaykum, dado. Mana sizga siz yaxshi ko'rgan apelsin, siz yaxshi ko'rgan mana olma, shaftoli ikkita ikkitadan oldim. Ikkovimiz yeymiz deb. Gapiring, dada. Keldingmi deng. Siz bilan bir dasturxonda o'tirish armon bo'lib qoldi. Gapirmaysiz a? Izlaringizni sog'indim. Siz ketdingiz. Oilamizdan katta ustun qulaganday bo'ldi. Hech bo'lmasa tushlarimizga kiring. Tushlarimda bo'lsa ham bir bor ko'ray. Men o'lsam dadamni qabriga qo'ying. Dadamni sog'indim, quchoqlab yotay. Dunyoda to'ymadim diydorlarga. U dunyo qo'lidan mahkamroq tutay. O'lganim bildirmang onamga aslo. Meni uzoqlarga ketdi deb ayting. Qizimni o'ksitmang, u juda dono. O'g'limni erkalab hofiz deb ayting. O'tiribsizmi, dada? Assalomu alaykum. Ye, ishing nima bo'ldi? Ke bolam. Keling, bir bag'rimga bosing. Sog'inib ketdim sizni. Aytolmadim shu so'zni goho.